aniqlik bor, lekin darvozabon o'z o'rnida. Mana bu yerda biroz qaltis harakat. Oho. Ну ничего, ничего. Поэтому пока играется, нужно играть. Ахматов. Хороший Кингисен. Момент. Ва, бринч. Гол. Эльбек Тулхинов. Бу. Кени комбинация на кузетанец. Стундин Нишонов. Менимче, уйн бош на мир инду кушил, да? Ва, у Чаву Тучи Вазифасин Баджары берді. Eronga qarshi o'yinlarda ham juda yaxshi tomondan o'zini ko'rsatgandi Jo'rayev. Ova. Zarba. Xushnur Erkinov. Oddigina o'ynash mumkin bo'lgan paytlarda juda murakkablikka qarab ketyapmiz deb Xushnurda mana shu xislat bor. Eronga qarshi o'yinlarda ham juda yaxshi tomondan o'zini ko'rsatgandi Jo'rayev. Ova. Zarba. Xushnur Erkinov. Oddigina o'ynash mumkin bo'lgan paytlarda juda murakkablikka qarab ketyapmiz deb Xushnurda mana shu xislat bor.